Mən bizə məşə ikdə qozumuz 1 milyon sum sözəsi biləyəmən 500 min sumdan. Bunlar 700 illik biləyəmən erkək qozularımız. Ana. Sizlər məşəngə şunçu. Ana kattaroq 1 milyon 200 sözəsi biləyəmən ortada kattası. Mən sizə məşə sarıqın 1 milyon 400 katta qorasını 1 milyon 800 sözəsi biləyəmən ana. Baxa necə qoydunuz bunları? Baxa. Dikərini məxoyur da. 2.5 milyon sumni baq qoydi mana. Oladigan vaqtda bemalol borishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, o'tin qo'chqorlarimiz 2.5 milyon sumni savdosi qilyapman. Mana qo'chqorlarimiz har birovi. Mana qo'chqorlarimiz o'tdim. Mana brizga olingan paratlar mana egiz qo'yilamiz mana. Erkak murg'ochmi qo'zilari? Erkak murg'och. Erkak murg'och, yetib qachon? Bir erkak murg'och, ha? Bir erkak bir murg'och. Qaysi erkak ulardan? Qaray, menga bermayapti 2 millionga. 2 million brizga olingan bir erkak urg'och. Assalomu alaykum, biz uchun qatti baland va qadrdon muxlislarimiz. Mana bugun Surxondaryo viloyati 6-soy tumani 6-soy Mirshod molbozoridagi qo'zili qo'ylar narxlari bilan qo'zil narxlari bilan qo'chqor narxlari bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Bizning videomizni va mehnatimizni qo'llab-quvvatlagan holda bir dona like tugmasini bosib qo'yishingiz va kanalimizga obuna bo'lishingiz bilan shunaqada biz sevgimizni boshladik. Mana sizlar mana shu ikkita qo'zimiz 1 million so'm sotasi bo'lyapman 500 ming so'mdan. 700 dan qandaysanmi 700 ming so'mdan bo'lyapti ekan mana. Qarang, 700 ming so'mdan bo'lyapti. Mana sizlar qo'zilarimiz 400 yillik, 300, 600 yillik, 700 ga sotasi bo'lyapman qo'zilarimiz. Mana shu qo'zilarimiz ulardi. Qo'zidan boshlandi do'stlar. Ana. Hamma qo'zidan ko'p mana bu soliq molbozorida qo'zilarimiz juda ham ko'p. Mana do'stlar, mana shu ko'rib turgan qo'zilaringiz 12-1200 so'dasi bo'lyapti. Aka, bular nechi puldan bo'lyapti? Bular boshqalar. Bunisi 750 olingan, mana shu olingan variantdan 750 olingan. Bunisi aka, bunisi. 8 bo'lyapti, 8 bo'lyapti. 15 yarim. Qochi. Nechi beradi? 750lik mansur 750lik bo'lyapti erkak qo'zilarimiz. Mana. Sizlar mana shunga shuncha. Mana kattaroq 1 million 200 so'dasi bo'lyapti mana o'rtadagi kattasi. Mansur mana shu qo'zilarimiz 700 dan so'dasi bo'lyapti mana qo'zilarimiz. Erkak urg'och hammasidan bor. Uchta erkak, uchta urg'och, ha? Mana uchta erkak, uchta urg'och qo'zilarimiz mana. Mana shu akamizga bo'ladi. Mansur, mana shu qo'zilarimiz 600 yillikdan so'zlab qo'yaman mana. Erkak urg'och bormi? Hammasi erkak. Hamma qo'zichoqlarimiz erkak ekan mana. 600 yillikdan so'zlab qo'yaman. Mansur, mana shu qo'zilarimiz 700 yillikdan bo'lyapti. Erkak urg'och hammasidan bor. Ikkovi erkak, ikkovi urg'och. Mansa ikkovi erkak, ikkovi urg'och mana. Baho necha qo'ydingiz bularga? Baho, baho. Baho 8 yarimdan bermaganman. 8dan bermaganman. 850 baho qo'ydingiz, ha? 850 misim baho 750 sodasi bo'lyapti mana. Mana shu variantlarimiz bo'ladi. Mayli bobo, rahmat. Nimaga? Mansar mana shu qilamiz 900 sodasi bo'lyapti mana. Bu yerda necha erkak, necha urg'och? Buni urg'och. Buni urg'och, ha? Qon erkak. Bunsar mana shu qo'zamiz urg'och ekan. Qon hammasi erkak. Bunsar mana shu qo'zilarimiz 950 1 million so'dasi bo'lyapti. Mana mana shakalamiz bo'ladi. Uydan ruxsat berasizmi undan? Ayt nomering. Nomerni ayting. 88 744 744 96-02. Mana shu telefon nomeriga telefon qilamiz. Cheklanmagan miqdorda, ya? Cheklanmagan miqdorda. Uyda cheklanmagan miqdorda shunday qo'zilarimiz bor. Nima ko'tarmaysiz? Mana. Mansur, mana shu qo'zimiz 11 1 million 100 so'dasi bo'lyapti mana. Necha oldingiz? Mana shu qo'zimiz bo'ladi. 11 Erkak urg'ochmi? Erkak, ha? Mansur erkak. Qo'zamiz. Mansur 8-9 qo'zilarimiz mana 8-9 dan savdo bo'lyapti har bitta qo'zilarimiz. Qaysi 9 dan bo'lyapti? Mana 9 dan bo'layotgan variantlarni ko'rsatamiz mana 9 dan bo'lyapti. Mana shunisi ham mana bunisi ham 9 dan bo'lyapti. Qo'l 4 erkak urg'och hammasidan bor. Hammasi erkak, ha? Hamma qo'zichog'imiz erkak mana. Uyda ham bormi bularni? Uyda ham bormi? Cheklanmagan miqdordami?
Telefon numarı da etmez ama işte. Sorup telefon koyduk. 99 dek. 455. 30-23. Manş telefon numarı telefon kılamız. Çeklenmeyen muhtarda manşına kızlarımız var. Mayli. Mana do'stlar, har biriga 1200 dan baxt qilgan ekanman. Uchov bir joyda 3000 dan so'ralyapti mana shu variantlarni o'zlar bilan. Erkak manbasi hamma qo'shchoqlarimiz erkak. Mana do'stlar, erkak qo'shchoq qizlarimiz ana 2100 sodasi bilan mana shu qizlarimiz. Mana mana shu bobomiz bo'ladi. Qaysi kanal? Har sohada. 2100 sodasi bilan. Ikko bir joyda necha so'm berasiz, bobo? Bilaman. 11 dan 22 bo'lsa beraman deyapti. 22 bo'lsa berasiz bir joyda. 2200 bo'lsa beradi mana. Salom bilasizmi bolaqa? Salom alaykum. Rossiyada yo'q. Mana 2200 bo'lsa beradi ekan. Mayli, rahmat. Mana do'stlar, sizlarga qo'zilar narxlari bilan tanishtirib o'tdik. Mana endi qo'ylar narxlari bilan qo'chqor narxlari, quzuluq narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Nech bo'lyapti aka bu? Hiç problem yaptı. Soda ne oldu? 17 bol soda. Soda 17 oldu ya. Mandıslar manş koyumuzu 17 soda soda yaptı. Bakın ne çıkıyordunuz? Bakın. Bakın ne çıkıyordunuz? 22. 2200 bakın 1700 soda soda oldu manş koyumuzu. Merak rahmet. Mandıslar manş soru koyumuzu 1400 soda soda yaptı. 1800 soda soda yaptı bana. Baha ne çıkardınız bunları? Baha. İki yarımda mı koydunuz ha? İki yarımın üstünde mi? Baha koydu bana. Ona diyen laftır bir yarımın üstünde bağış verdiniz. Bana dostlar maaş koyduğunuzda bir yarımın üstünde sözası böyle yaptı. Baha ne çıkardınız? Bağlık da iki. Baha. 15 soru ya. Baha niye gidiyor? İki mülesin bakıyorsunuz ha? İki mülesin baha koydu bir yarımın üstünde sözası böyle yaptı. Melek Rahman. Mana 16 sodasi bo'lyapti. 2000 so'm baxtli. Mana shu variantimiz bo'ladi. Mana siz sovliq qo'yimizda nech bo'lyapti dedingiz? 17. Mana siz 17 sodasi bo'lyapti. Mana 1700 mana katta qo'chqorimizda 3000 so'm sodasi bo'lyapti. Mana orqa tarafga aylantirib ko'rsamiz hozir. Mana 3000 so'm sodasi bo'lyapti. Qo'chqorlar baxani chiqdingiz? Baxo. 3.5. 3.5 so'm baxt qo'ydi mana qo'chqorimizga. Mana shu qo'chqorimiz bo'ladi. Mana sizlar mana shu qo'lamiz 2000-2100 sodasi bo'lyapti mana shu variantlarimiz bo'ladi. Mana sizlar mana shu qo'chqorimiz 24-2400 sodasi bo'lyapti mana. Mana shu qo'chqorimiz bo'ladi. Mana. Baha ne chiqdingiz aka? Baha. 3000 so'm baxt qo'ydi. Oladigan bo'lsa bemalol olishlaringiz mumkin. Mana sizlar o'tgan qo'chqorlarimiz mana 2800 so'm sodasi bo'lyapti mana. Qaytayotgan variantlari mana qaytmoqchi qo'chqorlarimiz. Mana sizlar mana shu qo'chqorimiz 3.5 so'm sodasi bo'lyapti. Baho nech qo'ydingiz? Aka baho. O'zingiz nech bildingiz? 4 deyapmiz. 4. 4000 so'm baxt qo'ydi mana. 3.5 so'm sodasi bo'ldi mana shu qo'chqorda. Mana do'stlar, o'tgan qo'chqorlarimiz 3.5 so'm sodasi bo'lyapti mana qo'chqorlarimiz har birovi. Mana qo'chqorlarimiz o'tdim. 3.5 so'm sodasi bo'lyapti. Aka, bu qo'chqorlar uyda ham bormi? Qancha miqdorda? Uyda ham bormi? Bor. Uydan sotib berasizmi? Cheklanmagan miqdorda mana shunday qo'chqorlarimiz bor ekan. Telefon nomerini ayting bo'lsa bu. Telefon nomeri yo'q-a? Telefon nomeri yo'q ekan. Qayerda qo'chqorlar bu? Sarajevo. Dinoda qo'chqorlar bo'ladi mana. Telefon nomerlari yo'q ekan. Chiyarni sodasi bo'lyapti. Mana sizlarga endi quzul qilamiz, kam kelgan mana quzul qilamiz. Bundan keyin shanish ketamiz, mana sori qo'yimiz bolasi mana aka. Erkak urg'ochimi bu? Urg'ochi. Urg'ochi. Endi sizlar qo'shchoq urg'ochi mana. 22 sodasi bo'lyapti-ya? 2200 sodasi bo'lyapti. Bunisini 2300 qilyapti ekan mana bunisini. Mana qo'shchoq erkakmi uniki ham? Ikoniki ham urg'ochi. Ikoniki ham urg'ochi ekan. Mana. Baho nech qo'ydingiz bularga? 2.5 qo'ydim aka. 2.5. 2.5dan 2.5 3000 so'mdan baho qo'ydim. Oladiganlar bo'lsa bemalol olishlaringiz mumkin. Uyda ham bormi ularda? Telefon nomerini ayting masalan. 88 dek 154 154 51 151
50 60. Mana shu telefon nomeriga telefon qilamiz mana. Ha, bu yoqqa kel. Uyda qancha bor? Cheklanmagan miqdorda. Cheklanmagan miqdorda mashina uzr qo'ylarimiz bor. Mana do'stlar, mana shu uzr qo'yimiz 2200 ga sotasiz bilan mana qo'shsog'i erkak irg'ochi. Bolasimi? Ha, erkak. Bolasi erkak a? Qancha qo'shsog'i erkak. Baqani chiqdingiz. Baqa 25. 25. 2.5 mil esim baq qo'ydi mana. Mana shu qo'shsog'imiz, uzr qo'yimiz ularga. Mana do'stlar, mana shu egiz qo'yimiz, mana egiz qaranga, mana shu qo'yimiz 2 million 100 ga olingan paratlar mana egiz qo'yimiz mana. Erkak murg'ochimi qo'zilari? Bir erkak murg'och. YouTube qachon? Bir erkak murg'och. Qaysi erkak ulardan? Qaray, menga bermayapti 2 million ga. Bizni ham 2 million 100 ga olingan bir erkak murg'och ekan. Mansar mashg'ul qo'yimiz 17 ga sotasi bo'lib. Erkak murg'ochimi? Murg'ochi-ya? Murg'ochi ekan mana. 17 ga sotasi bo'lib. Baqani chiqdingiz? Baqa. 18 sol deyapsa, 1800 so'm beraver mana. Uzr qo'yimiz. Mana do'stlar, mana shu uzr qo'yimiz 1350. Erkak murg'ochimi? Bolasi urg'och ekan mana. Bunga baqani chiqdingiz? Baqa. Bunga nechta qo'ydingiz baqani? 15. 15. Shuning uchun 15 baq qo'ydim mana, 1.5 ming so'm baq qo'ydim. Mana do'stlar, mana shu qizil qo'yimiz 13.5 1350 so'm. Erkakka qo'shsog'i necha kunlik bo'ldi qo'shsog'i? 15 kunlik qo'shsog'i mana. Mana shu qizil qo'yimiz ular baqani nechta qo'ydingiz? Yetta dedim balada 2 million nar berdi. Sonra bozor yo'q. 2 million nar berdi deb aytgan ekan mana ertalab. Mana shu huzur qo'yimiz bo'ladi. Hozir necha so'm berasiz oxir narxi? Endi pulchilarni ko'raman aka. Pul 500 so'm beraman. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beradi mana. Mansar mana shu huzur qo'yimiz 1650 so'mda so'lar. Erkak urg'ochi. Erkaga ish kunlik bo'ldi qo'shsoq. Bir oyli qilib qoldi. Bir oyli qilib qoldi. Bir oyli qilib qoldi. Baqa nechta qo'ydingiz? 17. 17. Baqa qo'ydi mana. Oxir narxi bitar narxi nechta qo'yib berasiz? 17 sotasiz-a? 17 sotadi ekan mana. 1700 ga bergan beradi varianti mana. 1700 sotadi. Sizlarga hamma qo'zilar narxlari bilan, qo'chqor narxlari bilan, qo'y narxlari bilan, qo'zil qo'y narxlari bilan qo'llangan tanishtirib o'tdik. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, mehnatimizni qadrlagan holda bir dona like tugmachasini bosib qo'yamiz va kanalimizga obuna bo'lishni kutamiz. Zero biz uchun har bitta obunachi muhimdir. Unaqada biz syomkamiz yakunlaymiz. Hammaga xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.